Бүгінгі фанымыз тікіләніш дәстүрді іштімай шығадымында рөл етіп намланады. Бұл мавсуны кітті речі әсасыды көріп чүкәміз. Яны іштімай шығадымының тұрсалым ба реабилитация жарайанды іштімай шығадымының функциялары. Демей, іштімай шығадымының тұрсалы тұрсты кәпірер кәміз, бұл тұрсалы тәркебі қысымлар кеп сүкөйдегілеріні кіртішіміз мүмкін болады. Яғни мұтахасисінің, іштімайш бойынша мұтахасисінің білімлері, көнікмелері, қабілеттері. Табиғи ки, ұшбу сахада ішлер екен, іштімайш бойынша мұтахасис, юқары білімлеге еген болыш керек, ва амали көнікмелері татбық ете олыш, қабілетге еге болыш керек. Бұндан ташқары білімлерден қатты назар, іштімайш кәсіпіні амалды тәдбік ету үшін мұтахасис, юқары психологик тәйіргерлікке еге болыш керек. Біз білеміз ке, іштімайш қадымы қайаты түрлі қиыншылықларға үшіреген адамды біле іш ол барады. Бұл есі ұзын нәмәтіде психологик тәйіргерлікні, психологик яндашуыны талап етеді. Бұндан ташқары, ichtimoiy bo'yicha mutaxassis o'sha axloqiy me'yorlarga, ijtimoiy axloqiy me'yorlarga, qadriyatlarga rioya qilish kerak va ijtimoiy xodimni vazifalariga mos keladigan xususiyatlarga ega bo'lishi kerak bo'ladi. Ijtimoiy xodimni professional portreti to'g'risida gap ketar ekan, har bitta mutaxassisni kuchli va kuchsiz tomonlari bo'ladi. Har bitta kasbni o'ziga yarasha qiyinchilik va xavflari bo'ladi. Shu kasbni tanlagan, demak, xodim, shaxs birinchi o'rinda shu kasbni xavflari to'g'risida xabardor bo'lishi kerak va o'zini hayotiy ma'naviy tajribasiga ega bo'lishi kerak bo'ladi. Bundan tashqari, o'sha mijoz bilan ishlayotgan ijtimoiy ish bo'yicha mutaxassis faqat muammolarga o'zini e'tiborini qaratmasdan ijobiy pozitsiyaga ham ega bo'lish kerak bo'ladi. Bu birinchidan amaliyotda olib borilayotgan ishlarda muvaffaqiyatga erishishga katta ta'sir o'tkazadi va bundan tashqari o'sha o'zini muammolari bilan band bo'lib qolgan mijozga ham ijobiy ta'sir o'tkazadi. Yana bitta ijtimoiy ish amaliyotni yana bitta tarafini biz alohida e'tirof etishimiz kerakki, ijtimoiy ish xodimi har doim o'sha uni qo'llab-quvvatlovchi yaxshi yo'lga qo'yilgan supervizor tizimiga ehtiyojmand bo'ladi. Ijtimoiy ish xodimi demak turli mijozlar bilan ishlashi mumkin, turli muammolar bilan ishlashi mumkin. Lekin o'sha muammolarni turlaridan yoki mijozlarni kategoriyasidan qat'iy nazar, u aynan ijtimoiy ish nazariy bilimlariga ega bo'lishi kerak. Nazariy asoslarini bilish kerak, ijtimoiy ish tarixini bilish kerak. Shu sohani qadriyatlarini va xorijda qanaqa tajribalar yo'lga qo'yilgan. O'zimizni mamlakatimizda qay tarzda ishlar olib boriladi. Hozirgi kunda ijtimoiy ishni vazifalari qanaqa va o'zimizni yurtimizda ijtimoiy himoya qilish qanaqa yo'lda amalga oshiriladi, boshqa yurtlarda qanaqa amalga oshiriladi ijtimoiy himoya tizimi. Bularni hammasidan xabardor bo'lish kerak ijtimoiy ish xodimi. Bundan tashqari, ijtimoiy ish bo'yicha mutaxassisda ijtimoiy psixologik vaziyatni tahlil qilish ko'nikmalari yaxshi rivojlangan bo'lishi kerak. Biz bilamizki, ijtimoiy ish amaliyotini asosiy jihatlaridan bittasi to'g'ri diagnoz qo'yish hisoblanadi, ijtimoiy diagnoz qo'yish. Bu o'zining navbatida o'sha ijtimoiy psixologik vaziyatni tahlil qilish ko'nikmalarini talab etadi. Bundan tashqari, sotsiologik tadqiqot o'tkazish, ijtimoiy jarayonlarni bashorat qilish ham muhim o'rin kasb etadi. Ijtimoiy ish xodimi tashkilotchilik qobiliyatlari yuqori rivojlangan darajada bo'lishi kerak. Va o'sha ijtimoiy ish sohasini, metodologiyasini amaliyotda qo'llash o'sha mijoz bilan muloqot jarayonida va hamkasb, shuningdek hamkasblar bilan muloqot
jarayonda ham ijtimoiy ish xodimi o'sha etikada, ijtimoiy ish etikasidan kelib chiqqan holda shu tamoyili va qoidalarga rioya qilishi kerak bo'ladi. Va tabiiyki, ijtimoiy ish xodimi har doim mijozini manfaatidan kelib chiqqan holda mijozini huquq va manfaatlarini himoya qilishi kerak bo'ladi. Bunda bu xodimdan yuridik qo'llab-quvvatlash, yuridik konsultatsiyani amalga oshirish ham talab etilishi mumkin. Shu yuqoridagilardan kelib chiqib shunaqa xulosa qilishimiz mumkin bo'ladiki, ijtimoiy ish bo'yicha mutaxassislarni tayyorlash jarayonida bir qancha tamoyillarga rioya qilish kerak bo'ladi. Demak, o'sha ijtimoiy ish bo'lajak ijtimoiy ish xodimlarini tayyorlash jarayonida pedagoglardan ham, talabalardan ham uzluksiz o'zini rivojlantirish talab etiladi. Bunda o'sha amaliyotchi ijtimoiy xodimlarni faoliyatidan, ularning tajribasidan foydalangan holda o'zini bilimlarini, amaliy ko'nikmalarini rivojlantirish talab etiladi. Har bitta ijtimoiy ish xodimini amaliyotida o'zini kasbiy rivojlanishida o'zini o'zi bilish juda ham muhim rol o'ynaydi. Har bitta xodim o'zini kuchli va kuchsiz sabablari, kuchli va kuchsiz tomonlarini puxta bilishi kerak bo'ladi. Shundan kelib chiqqan holda o'zini kuchli taraflarini yana rivojlantirib, o'zini kuchsiz taraflarini isloq qilish imkoniyati mavjud bo'ladi. Hatto o'sha inqirozli intervensiya vaqtida ham, biz bilamizki, inqirozli intervensiya vaqti bu juda ham rivojlangan ko'nikmalarni talab etadi va tezkor qaror qabul qilishni talab etadi. Shunaqa vaziyatlarda ham ijtimoiy ish bo'yicha mutaxassis o'zini tahlil qila olishi kerak. Qanaqa vaziyatlar unda qo'rquv uyg'otadi, qanaqa vaziyatlarda u o'zini erkin his qila oladi. Shularning hammasini u tahlil qila olishi kerak. Bir vaqtni o'zida ijtimoiy ish bo'yicha mutaxassis mijozni vaziyatini ham, uni his-tuyg'ularini, uni vaziyatini, uni aytaylik kelajakda uni uchrashi mumkin bo'lgan holatlarni tahlil qilish kerak, bashorat qilish kerak va xuddi shu amaliyotlarni o'zini ustida ham bajarish kerak. Ya'ni u o'zini o'zi tahlil qilish kerak, o'zini aytaylik salohiyatidan kelib chiqqan holda o'zini rivojlantirishga katta e'tibor berish kerak. Shundagina u rivojlanishi, kasbiy rivojlanishini davom ettirishi mumkin bo'ladi. Amaliyot ustuvor yo'nalishda ekan, ustuvor pozitsiyada ekanligini rad etolmaymiz, lekin shu amaliyot asosida nazariya yotishini yoddan chiqarmasligimiz kerak. Ham amaliy, ham amaliy ko'nikmalarni va nazariy bilimlarni doimiy tarzda rivojlantirishga intilishimiz kerak bo'ladi.